lekin faqat bir kun foydalanish uchun joyni ijaraga olish pulni behuda sarflash edi shunday qilib kengaytirishga qaror qildik odamlarni qiziqtirishi mumkin bo'lgan loyihalarni amalga oshirishga qaror qildik deydi markaz vakili bu yerda endi nafaqat til balki yoga mashg'ulotlari tasviriy san'at darslari bolalar teatri tashkil etilmoqda

o'zi ham buxgalteriya ishlarida yordam beradi bu juda o'z jamiyatimizning biri bo'lish hatto amerikada ham o'zimizni ukrainalik sifatida his qilish juda muhim chunki chet elda turli odamlar turli millatlar qurshovida bo'lganingizda o'zingizni yolg'iz his qilishingiz mumkin ayniqsa boshida deydi pehna markaz esa vatandoshlarni birlashtirishga yordam beradi ko'pchilik endi kelganida emotsional ko'mak ololmaydi oila a'zolaridan tashqari gaplashadigan hech kimi bo'lmaydi bu yerda esa ukrain tilida suhbatlashishadi vaqtini mazmunli o'tkazishadi deydi bedenka markaz uchun bepul joy topishgan xodimlar ko'ngilli sifatida ishlaydi zarur buyumlarni xayriya pullari evaziga sotib olishadi loka mahalliy ukrainlarga kerak ekan ishlayveradi deydi krivizyuk tasvischilarning aytishicha ular yangi kelgan ukrainlarga yangi mamlakatga tezroq moslashish uchun ingliz tili kurslarini ham tashkil etishmoqchi kristina shevchenko oydin sadullayeva amerika ovozi uchun